Akalar o'zi 11 moshina qilib tayyorlab qo'yilgan ekan, ko'ringlar, moshina tayyorlab qo'yilgan ekanda. Assalomu alaykum, videoga olsak bo'ladimi? Tabi aka, videoga olsak bo'ladimi? Akalar, narxini so'raymiz, telefon raqamlarini olamiz. Omma mehr deb berishganda, lekin mana ko'ringlar. Xo'p, audio sistemamiz ishlab turibdi, torpedo holati. Xo'p, paketlar qilib. Voy, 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 voy. O'zgartirib tashlashibdi-yu buni, ha? Diskalarni qadab qo'yishgan akalar. Aka, Qayda olmaymiz buni? Qancha deyamiz buni? 3,5 so'ribdi. O'zi mana bu Priora motor bilan. Aha. Ha, prostoy motor bilan ham sotiladi. 2,5 ming bo'lsa berib yuboraman. Xo'p. Telefon raqam 90 90 lik 135 135 47 00. Gazlari bor. 47 00. Gazlari hamma yog'i bor. Akalar, mashina вообще kishnavor bor. Ideal bo'lib turibdi. Voy, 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 voy. Bomba akalar. Aka, variant barteri bormi? Yo'q. Dokumenti zo'r bitadi. Zo'r bitadi. Umuman muammo bo'lmaydi. Yurish turishini so'ramasa bo'ladi. Akalar, aloqaga chiqasizlar, narx navosini kelishasizlar, telefon raqamini eshitinglar. Voy, dahshatlar chiqib turibdi. Bosib yuborasizlar. Bozoringizni bersin aka. Xo'p. Kimdan ekan bu? Sizlarmi? Bunisi kimda? Egalari ham yo'q ekan. Qiziqqanlar bo'lsa. Bu tomonda ham egalar issiq bo'lib ketdi-da, to'g'risi. Videoga olsak bo'ladimi? Yillari nechi buni? 90 90 ha? 0 2104. 04. Xo'p, akalar. Holatini ko'rsatib o'taman. Salon holatlari. Qancha aytamiz aka bunga? 2,5. 2,5 kelishamiz. Xo'p. Yurishlarda muammo yo'q a? Hamma yog'i joy-joyida. Bozor so'radimi? Ha, so'radi. Xo'p, 03 motor. Gazlari hamma yog'i. Telefon 99 lik. 99 lik 699 699 25 25. 25 25 ga aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib kelishtirib berishadilar. 2,5 ming kelishamiz. Ba'zi 21 04 sizlarga ko'rsatib o'tyapman. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, navbatdagilarni ko'rsatib o'taman. 1996 Vaz 21 07. Bitta ko'ringlar. Holatlari, zapaskalar bor, gazlarni orqa ochiqligidan foydalanib yuboraman endi sizlarga. Xo'p, pol holatlari zo'r holatda, chirigan netgan joylari yo'q. Xo'p, bu yoqda domkrat ключ hamma yog'i o'z o'rnida ekan. Akalar, salon holati bilan tanishtirib o'taman. Pultlari bor. Xo'p, mejigar pultlari bilan. Audio sistema, torpedo holati yaxshi. Xo'p, chuxollari. Shumkalarni urib qo'yishibdilar. Xo'p, 06 motor qo'yib qo'yilgan. Yurishi yaxshi, muammo yo'q. 1996. Xo'p. Narxi Narxi 2200 debdi, kelishtirib beramiz. 2300. Kami bor. Variant barteri bormi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdiga, dokumenti zo'r bitadi. To'g'ri. Telefon. Generalniy devorni samiz bo'laveradi. Telefon 94 lik. 94 lik 251 251 54. 54 54. Краска lari? Mana chizig'idan past. Chizig'idan pastda. Akalar, aloqaga chiqasizlar, 2300 kelishtirib beramiz deyishyaptilar. Bozoringizni bersin, narx navosini kelishasizlar. Xullas, bonusiga запаска lari ham bor, домкрат, ключ, hamma yog'i joy joyida. Pol holati ham ideal turibdi, chirigan netgan joylari yo'q. Bosib yuborasizlar, qiziqqan akalar bo'lsa. 07larni ko'rsatib o'tyapman akalar sizlarga. Qiziqqanlar aloqaga chiqib yuboramiz. Bu kimdan bu? Videoga olsak bo'ladimi? Videoga olsak bo'ladimi? Yili 93. 93 akalar, 31 ga kirdim endi bu. Xo'p, 03 motor. Yurishlari yaxshi. Yurishlari yaxshi. Nima, коробка ovozi yo'q. Tiniq. Xo'p, pultlari o'rnagan. Gazni kuyiladi. Chiqqandan keyin benzinni quyadi, benzinda yuradi. Ana. Xo'p, bar, чехол, hamma yog'i joy joyida akalar. Шумка larni qilib qo'yishibdi. Akalar, 06 1993. Men bilan tepa teng ekan bu. Xo'p. Aa, video registratorlari bor ekan, a buni. Video registratorlargacha bor. Narxiga nechi pul dedik? 2000 so'm kamitib beramiz. 2000 kelishamiz, a? Xo'p. Qancha so'rashdi, bermayapmiz? 1300 so'rashdi. Ozmoz bilan bitadimi yo ancha qo'shishadimi? Ozmoz bilan bitadi, naqd bo'lsa. Naqd bo'lsa ozmoz bilan bitargan akalar. Telefon 88lik 88lik 828 828 72 72 30. Aloqaga chiqaverasizlar, narx navosini kelishasizlar akalar. 1993 2000 kami bor, 1300 narx bo'ldi, bermadik. Ozmoz bilan bitadi deyishyaptilar. Naqd bo'lsa bitarkan akalar. Variant barter ham qilib beramizmi? Variant barter qilib beramizmi? Faqat naqdiga. Bozoringizni bersin. Aloqaga chiqaverasizlar. Qaysi biri? Navbatdagisi. Yili 1987. Tomdan pasti, ustida краска si bor, a? 06 ko'rsatib o'taman sizlarga. Xo'p, nimalari bor? Video registratorlarimiz bor ekan. Pultlari ham o'rnagan? Ha, pultlari ham bor ekan bu yoqda, ko'rmagan ekan. Hamma yog'i joy joyida. Yurishlarda muammo yo'q. Qancha aytyapmiz buni? 900 kelishtirib beramiz. 1.9 kelishamiz akalar. Qanchaga bermadik? Baho bo'lmadi. Baho bo'lmadi. So'rashdi, to'g'ri kelmaymiz. Faqat naqdigami? 1000 puli borga kelishsa bo'ladi. 1000 pulinglar bo'lsa, 1000 pulinglar bo'lsa, qanchaga? 1,5 oyga. 1,5 oyga kelishib qolamiz deyishyaptilar. Telefon raqam berib yuborasiz? 95 lik 133 133 05 05. 05 05 ha? Yurish turishda muammo yo'q. Mana shu oldini ham bitta ochib bering, bitta ko'raylikchi. Aziz, bu yoqdan ochaman. O, ana. Xo'p, 06 motor. Ana. Hamma yog'i joy joyida. Kasal joyi yo'q. Sog'lom deyishyaptilar. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. Narxini aytdikmi? Ha, hatto 1900. 1900 kelishamiz. Bozoringizni bersin. Davron tech. Sizlardanmi bu? Videoga olsak bo'ladimi? Shart emas. Bunisichi? Sizlardanmi bu? Videoga olsak bo'ladimi? Bozoringizni bersin. Olmaymiz, olmaymiz. Keling ana. Bo'ldi. Qaysi? Akalar, akalar, yili nechi buni? 12 yili. 2012. Etnolari bor. Ballonlarni ko'rsatib o'taman. Radno ham deyaverasiz. Ha, yoq bu yoqda, ha, strashniy joyi yo'q. Tonirovkalar, voy bu. Voy, bu uch. Ichlarni olyapti. Вообще bu. Сиденье lar, monitor, Monitor, видеорегистратор, pult, mult, hamma yoq, rullarda ham tushib chiqadi bu yerdan. Мощный gazlari bor. Orqada anaqangilar ham bor. Subwooferlar qo'yib tashlagan sizlar bunga. Voy, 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 voy. Buni qancha deyapmiz endi? Qancha deyapmiz buni? Buni 3,5, ozgina kelishtirib ham beraveraman. 3,5, тонировка lar, шумка lari, voy, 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 voy. Mana shu yerda ozgina краска si bor, bu ham yuzi aka, hali ichiga o'tmagan. Qolgan joyi. Akalar, bosib yubormasanglar bo'lmaydi, lekin tez bosib yuborish kerak. Xo'p, Dehqonchilik 03 mi? Motorlarni yuvmay chiqilaverganda hozir ham chiqildi. Yurishida muammo yo'q, a, sog'lom, a? Hamma joyi yaxshi. Minib ko'rib yoqsa, keyin kelishilaveradi. 3,5. 3,5 ozgina. Kelishamiz. Ha. 90likmi? Qaysi nomer aytadi? 33lik. Men unga qarab aytdim-da. 532 00 02. Variant barter qilib beramizmi? Naqqa. Faqat naqdiga. Dokumenti zo'r, a? Ha, bo'laveradi. Qancha so'radi, bermadik? Naqdiga yuqorisiga. 2700 ga berilmadi. 2700. 2700 qilishding har xil. Ozma-oz bilan bitar ekan, a? Akalar, aloqaga chiqamiz. 2012 VAZ 21 07. Xullas, yurish turishda muammo yo'q. Ichki holatini bitta ko'rdinglar. Monitor, panitor, видеорегистратор, pult mult hamma yog'i, даже rullarigacha almashgan. Aloqaga chiqasizlar, narx navosini kelishasizlar. Subwooferlari ham bor ekan. Shu yoq bu yoqda yengil краска lari bor, unaqangi страшный joyi yo'q deyishyaptilar. Bosib yuborasizlar. Bozoringizni bersin. Nima deb ko'ramiz uni? Davron Tech YouTube. Davron? Davron Tech. Mana shu o'qigan o'qib qo'ying, anchadan beri orzu qiladi. Yo'q, rost kelayman. Bitta tushib olaman. YouTube'danmi? Aha, YouTube'ga kiring. Qachon chiqarasiz buni? Ha, chiqadi bugun. Bugun chiqadimi? Bugun yo ertaga chiqadi. Ilojini boricha bugun chiqadi. Davron Tech. Ha. Nima? Davron Tech. Qo'shib yozing. Ha, qo'shib yozildimi? Qachon chiqadi? Bugun chiqadi. Bugun. Ha, o'sha, bosing. Ana shu qizilmi? Ha, o'sha. Xo'p. Qaysini? Manusimi? Ketdik. Yuring. Yili nechi buni? Yo'l 6. 1986. Akalar. Ko'ringlarchi, balki sizlar qidirgan Jiguli avtomashina shu bo'lishi mumkin. Avtomashinamiz. Xo'p. Краска si qanaqa? Освежить bo'lgan. Qiziqqanlar bosib boramiz. Xo'p, 11 motor. Bor, qolgan joylari yaxshi, dokumentlar joyidamiz. 11 motori. Xo'p. Pulti bormi deyman buni? Pultlari bor. Pultlari bor, чехол. Шумка lari bo'lganmi deyman? Полный шумка. Gaz, запаска, mapaska hamma yog'i joy joyida. Qancha deyapmiz buni? Kelishtirib ayting, sotib yuboramiz. 16 million ozgina kami. Millionda? Million 16 million. 16 million ozgina kami bor deyishyaptilar. Qiziqqanlar bosib yuboramiz, narx navosini kelishaverasizlar. Telefon 94lik. 94lik 024 024 20 06. 20 06. Akalar, endi anaqa variant barter desam uyat bo'lar endi. Naqdigami? Faqat naqdiga. Dokument zo'r bitadi. Bozorisi bersin. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, bosib yuboramiz. 16 million kami bor aytilyapti. Ballonlari yaxshi, motorni ozgina расход lari bor deyishyapti, lekin yaxshi holatda, состояние si yaxshi holatda. Bozoringizni bersin. Nima edi? Davron Tech. Qo'shib yozing Davron. Yoniga Tech yozasiz. Ha, qizil dumaloq chiqadi, ichida mashina yuragi bo'ladi. Ha. Unisi kimdan aka? Ha, oldida turibdi. 14 million, 12 million kam bo'ladi. O, 11 akalar. Aka, assalomu alaykum. Videoga olsak bo'ladi? Yili 85. Akalar, 11 a? Краска полный. Suyaklari butun. Voy, o. Обкатка da hali. 01 motormi? Ha, 01 uzuniki zo'r. Xo'p. Muammo yo'q yurishda. Yo'q. Benzin расход qiladi xohlasa. Qancha aytyapmiz buni? 1400 kami bor, kelishaveramiz. 1400 kelishamiz. Ha. Variant barter qilib beramizmi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdiga. Ha. Telefon. Gazlar o'rnatib qo'yilgan akalar. Telefon. 93lik. 93lik. 132. 132. 88. 88. 08. 08 ga aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib kelishtirib berishadilar. Dokument hamma yog'i joy joyida bitadi. Bozoringizni bersin. Uyga ko'rsak bo'ladimi? Yillari. Yo'q, ha, bo'pti, xo'p. Charchabsiz? Xo'p, bu yerda bo'ldi, mana ketdi. Qaysi kanal bu? Egalari hoy deguncha o'zlari yo'ldan chiqib qolishadi. Davron Tech. Xo'p. Akalar, navbatdagilari bu 03 03. 03 bilan shu 06 ni adashtirib qo'yaman. 03 zo'ri bu. Ideal, o pultlarigacha o'rnagan. Audio sistema joy joyida. Xo'p, bari. Aka, yurishi yaxshi, Yurishi yumshoq. Tiniq, a? Tiniq. Chunki yumshoqligiga men o'zim ham ishonamanda. Chunki men o'zim Mingbuloqdan kelaman, Sardobaga tushib, Sardobadan mashina bozoriga kelganimda obunachilar, xo'p, ba'zan Damas bo'lib qoladi, ba'zan Jiguli bo'lib qoladi, ba'zan Spark bo'lib qoladi. Sparkka ham o'tirdim, Damasga ham o'tirdim. Lekin mana bu o'sha legenda bo'lgan mashinalardan ko'ra mana shu mashinaga o'tirsanglar ham yamalaga tushsa ham bilinmaydi. O'ta yumshoq, o'ta moshina holatda ishlangan. O'sha eski bo'lgan taqdirda ham. Lekin buni mehr bersanglar, вообще dahshat mashinada. Buni narxi nechi pul? Narxi 1800. Kelishamiz. Kelishamiz. Variant barter qilib beramiz, a? Mol polga almashtirish mumkin. O, barteriga bor ekan. Diskalarni qadab qo'yishganlar akalar. Yo'q, kelishaveramiz. Расход i yo'q, a? Расход bor, gaz quyish kerak. Bo'ldi. Akalar, tez aloqaga chiqmasanglar bo'lmaydi. Telefonda aytib yuborasiz. 77lik. 77lik. 214. 214. 37 77. 37 77. Pol holati, zo'r holatda, gazlari hammasi o'rnagan. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqamiz, narx navosini kelishamiz. Sizlarga mana navbatdagi 03larni ko'rsatib o'tyapman. Tez bosib yuboramiz narxini. Kelishaverasizlar. Xo'p, bozoringizni bersin aka. Bo'ldi. Yillari 80 82. Akalar, 06 03 motor. Xo'p, gazlari hamma yog'i zo'r holatda turibdi. Xo'p, qancha aytyapmiz aka buni? 13 million? Millionda? 13 million. Xo'p. Audio sistema hamma yog'i joy-joyida. Akalar, salon holatini ko'rsatib o'tyapman. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqamiz, narx-navosini kelishamiz. Расход i yo'q, a? Bunisi nima? Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Telefon 91lik. 355. 44 18. 44. 18. 18 ga aloqaga chiqsanglar, akalar chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Variant barter qilib beramizmi? Naqdiga. Dokumenti zo'r bitadi. Akalar, bosib yuboraverasizlar. So'mda aytilyapti, 16 million so'm kelishamiz deyilyapti. Holati yaxshi holatda turibdi. Bosib yuboraverasizlar. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, bu yoqda yana bitta 06. Kraskasi? Kraskasi bor. Bor. Strashniy joyi yo'q a? Strashniy joylari yo'q a? Asujitga sepilgan. Aha. Motor 11. 11 motor. 94-yilda ishlab chiqarilgan. Motor расходi yo'q. 1994. 4-yilda ishlab chiqarilgan. Mendan 1 yosh kichkina ekanda bu. Mendan 1 yosh kichkina ekan. Akalar, 07 боковой oynali. Pultni zaniydan ochib yuboraman. Ha, pultmi bu? Да, pult. Voy. Pultlari bu. Orqasini ko'rib turaylik ungacha. Ko'raylik. O, запаска lari bor. Запаска si 31-yilgacha срок i gaz ballonni. Gaz balloni срок i 31 gacha. Benzinga yuradi. Pasporti yangi, evalari bor. Evalarigacha bor. Texpasporti yangi. Тонировка lar. Тонировка lari bor. Assalomu alaykum. Magnitofon ishlaydi. Magnitofon hamma yog'i joy joy. Pultlarigacha o'rnagan, akalar. Qancha aytdik? Narxi nima? Ha. 1,5 ming dollarga oxir berib yuboraveraman. 1,5 mingga berib yuboramiz, a? Berib yuboraveraman, ha. Dokumenti zo'r. Dokumentda muammosi yo'q. Telefon 94lik 94lik 053 053 08 08 29. 29 ga aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib kelishtirib beramiz, a, dog'im. Xohlasa евродиска hammalari joyida. Ana. Bir motor. Motorda расход i yo'q. 1994-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 21 06 avtomashinasini e'tiboringlarga havola qilyapmiz. Akalar, bosib yuborasizlar, narx navosini kelishaverasizlar. Xo'p, bormikin bu yoqda mana? Yo'q bu yoqda hech kim. Hamma mashinalar bor, egalari yo'q. O'shaning uchun man bor tomonga qarab ketyapman. Egalari bor tomonga qarab. Обед bo'lib qoldida, обед ga yaqin bo'lib qoldi. O'shaning uchun ko'pchilik обед ga chiqib ketgan, boshqa bo'lgan. Mana shu yerda bitta zo'rlar bor ekanda. 011 mi? Kimdan ekan bu? Videoga olsak bo'ladimi? Yillari nechi ekan buni? 79. Toychoq qilib qo'yibsiz buni. Vahshiy tinadi. 11. 01 motor. 01 motor. Xo'p. Yurishlarda muammo yo'q a? Tiniq a? Ha, diskalarni qadab qo'yishganini ko'ringlar. Voy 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 voy. Maza qilib yuborasizda buni ko'p. Pultlari bor, hamma yog'i joy-joyida. Xo'p, magnitofon, shu xullas salon holati zo'r holatda. Akalar, orqa holatdan ko'rinishini ko'rsatib o'tyapman. Ya. Ha. Narxini nechi pul deyapmiz buni? 1,5 kelishamiz. Запаска bor ekan, diskamiz yo'q ekan, qo'yib beramizmi? Kelishsa qo'yib beramiz. 1,5 ming kelishamiz. Aloqaga chiqsanglar bo'ldi, akalar. Xo'p. Dokument ham yo'q zo'r, a? Ha, faqat naqd o'tkazadi. Variant barter qilib beramizmi? Yo'q, faqat naqd. Qancha so'radi bermadik? Naqd turishibdi endi. Aloqaga chiqishaveradi. Ha, Telefon 94lik 94lik 696 696 66 64 66 64. 64. Aloqaga chiqinglar, bozoringizni bersin. Narx navosini kelishaverasizlar. Omma вообще ideal zo'r qilib qo'yilganda bori. 01 motor. Diskalarni qadab mehr berishibdi lekin. Videoga olsak bo'ladi. Akalar, bozoringizni bersin. Davron Tech. Davron Tech. Ha, bugun qo'yiladi. Yili 86. Akalar, краска qanaqa? Страшный удар kaltaklari. Pulti bormi buni? O'rtaga o'rnatib qo'yibsizlar. Xo'p, magnitofon hamma yog'i gazlarigacha salon holati yaxshi holatda. Тонировка lar. Motor kalta portion usulini qilib qo'ygan. Xo'p. 06 motor. Benzinga ham bittada yuradi. Bittada olaveradi. Xullas, yurishida muammo yo'q. Temir gaz ballon. Nechtalik bu? 80 talik. Qancha aytyapmiz? 1,5 ming ozgina kam bo'ldi. 1300 ga beriladi. Berishimizmi? Berishimiz 1300. Bo'ladigan gapni aytishdilar. 1300 ga beraveramiz, 1500 kami bor aytilyapti. Mayda chuyda qilib o'tirmaymiz deyishyaptilar. Yon tomonidan ko'rsatib o'tyapman, akalar. Telefon? 97lik. 97lik. 466. 466. 59 59. 59 59. Dokumenti zo'r. Zo'r. Variant barter qilib beramizmi? Yo'q. Faqat naqdiga. Aloqaga chiqinglar, akalar. Narx navosini kelishaverasizlar. Davron Tech kanalidanmiz deb murojaat qilishsa, chiroyli qilib beramiz. Bosib yuborasizlar. Bozoringlar bersin. Xo'p. Aka, videoga olsak bo'ladimi? Yili. O'tiraveringlar, chiqmaysizlar. Salqinda o'tiraveringlar, chiqmaysizlar. 86. Xo'p, akalar. 21 06 11 motor. Xo'p, hamma yog'i joy joyida. Yurishlari yaxshi. Отказ qilmaymiz, sog'lom. Xo'p, ballonlarimiz yaxshi. Краска ni qanaqa deymiz? Suyaklari butun, ha? Gazlari. Qancha aytdik bunga? Narxi nechi pul? Kelishtirib aytavering, sotib yuboramiz. 15 ga beradi. Milliongami? 15 million. 15 million. 1,5 ming emas, 15 millionga berib yuboramiz deyishyaptilar. Telefon? 91lik. 91lik. 295 06 90. 295 06 90. 06 90. Akalar, Jiguli qatordamiz. Bunaqa narxga umuman yo'q. Bunaqa narxga umuman yo'q. Xo'p, zapaskalari bor, gazlari o'rnagan, pol holatda ham ideal holatda. Generalni ham beraveramiz. Ideal holatda turibdi pollarimiz ham. Yurish turishida hech qanaqa bir muammo yo'q deyishyaptilar. Olishsa, minishsa bo'ldi. Olib minishsa bo'ldi. Xizmat qiladi. Bozoringizni bersin, aka. Aloqaga chiqaverasizlar, narx-navosini kelishaverasizlar. Qaysi kanaldan chiqadi? Davron Tech. Davron Tech. Nimada? Instagram? Yo'q, YouTube'dan. YouTube'dan? Internet ishlayaptimi? Hozir. Ha, ishlayapti. Shunda qo'shasiz. Qo'shib yozasiz. Davron Tech deb yozasiz. Tech hali lotinda-da. Ha. Xohlasangiz lotin, xohlasangiz kiril, farqi yo'q, chiqaveramiz. Akalar, bozor juda qizg'in bo'lyapti. Juda ham qizg'in. Jigulilarimiz juda ham ko'p. Ko'rdingizmi? Ha, qanchada chiqadi endi? Qani endi ko'rayinchi, men o'zim, ha, xuddi shu. Qanchada chiqadi? Kechga chiqadi. Hop. Navbatdagilarni olamiz endi. Egalari yo'q hozir ko'pchilikda, to'g'risi. Обед bo'lib qoldi. Ko'pchilik обед ga ham chiqib ketgan. Borlaridan olamiz, xudo xolasa. Voy voy, buni chiqardikmi? Kimdan ekan bu? Sizlardanmi? Videoga olsak bo'ladimi? Sotamizmi? Ha, sizga bekorga. Yili nechi buni? Salqinda o'tiravering, yili nechsiz bo'ldi, o'zim boraman. 1989. Akalar, mashina qilib qo'yilgan ekan. Baz 21 06 balon holati, 13 balonlar qo'yilgan, 11 motorlar. Voy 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 voy. Yurishida muammo yo'q-a? Yo'q. Kraskalari qanaqa? Balonlar joyida hammasi. Kraskalari. Kraskasi tomdan pastda qolgan. Suyagi butun. Suyagi butun. Magnitofon ham yog'i bor. Pultlari ham bormi? Pulti ham bor ekan. Xo'p, chuxollari. Zapaska, balon. Oho, shumkalar qilib qo'yilgan. Mashina qilib. Shumkalari bor mana. Zavodskiy. Mana. Qancha aytyapmiz bunga? Ya aytavering, o'zingiz qancha deyapsiz bunga? 1,5 ming debdi. 1,5 ming kelishamiz, a? Variant barter qilib beramizmi? Kelishib qolamiz, a? Kelishib qoladi. Dokumenti zo'r bitadi. Dokumenti bitadi. Telefon? 91lik. 91lik. 341. 341. 70 09. 70 09 ga aloqaga chiqsanglar, Davron Tech kanalidamiz deb murojaat qilsa, chiroyli qilib kelishtirib beramiz, a? Bozoringizni bersin. Aloqaga chiqinglar, akalar, lekin ideal holatda, zo'r holatda turibdi, 11 motorlari bilan moshina qilib tayyorlab qo'yilgan ekanda, lekin. Bosib yuborasizlar lekin. Xo'p. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, ertaroq kela olmadim, chunki lavo qatorida edim. Ilojini boricha ruxsat berganlarnikini oldim. Men shu holatda ham o'zi normalni, bir 26 minut, 25 minutlik video bo'ldi akalar. Video yoqsa like tugmasini bosib esdan chiqmasin, qaysi bir Jiguli yoqqan bo'lsa, ko'ngilga jiz etgan bo'lsa, rezki telefon qilasizlar.